O'zbekiston ko'p millatli davlat. Ularning bu serqiyosh o'lkaga kelib o'rnashishi uzoq yillik tarixni o'z ichiga oladi. Jumladan nemislar yurtimizda 19. asrning 60. yillaridan istiqomat qila boshlagan. Ular fan ta'lim, qurilish, arxitektura, madaniyat va san'at sohalari rivojiga munosib hissa qo'shgan. Mustaqillikning dastlabki yilidayoq mamlakatda nemis milliy madaniy markazi Buxoro, Samarqand, Farg'ona viloyatlarida uning filiallari tashkil etildi. Mana 30 yildan oshdiki bu markazlar samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida Samarqand viloyati nemis milliy madaniy markazi faoliyati haqida hikoya qilamiz. Многонациональный город. Bizning shahrimizda turli millat vakillari istiqomat qiladilar. Ularning o'z milliy madaniy markazlari bor. Jumladan, nemis milliy madaniy markazi a'zolari madaniy ma'rifiy tadbirlarda faol qatnashadilar. Rus, tojik, ozarbayjon, tatar boshqirt, turk, yahudiy, arab, umuman barcha millatlar bilan do'stona aloqada bo'lishadi. Bizning bayramlarimizda esa ular tashrif buyurishadi. Yaqinda nemis milliy madaniy markazi tashkil etilganining 30 yilligi respublikamizda Samarqandda ham munosib nishonlandi. Bizning yoshlarimiz konferensiyalar, yangi loyiha taqdimotlari, fotokorgazmalar va katta konsert dasturlarida qatnashdilar. Tomoshabinlar markaz a'zolarining barcha chiqishlarini yaxshi kutib oldilar. Yurtimizda millatlararo munosabatlarga yuqori darajada e'tibor berilmoqda. Buni birgina viloyatimizdagi turli milliy madaniy markazlarga mana shunday muhtasham do'stlik uyi berilgani, har birimiz uchun qulay sharoitlar yaratilgani misolida ham ko'rishimiz mumkin. Biz bundan ruhlanib, bino hovlisida do'stlik bog'i yaratdik. Mevali va manzarali daraxt nihollari ekdik. Vaqtlar o'tib, bu daraxtlar o'sadi, do'stlik bog'i yanada chiroy ochib, asrlar davomida millatlar hamjihatligini eslatib turadi. Viloyatdagi nemis milliy madaniy markaziga bir necha yillardan beri Natalia Kaiser rahbarlik qiladi. Jon Kuyar fidoi bu inson nemis millatiga mansub aholini birlashtirish, markazni rivojlantirish yo'lida tinib tinchimaydi. Mamlakatimizda millatlararo totuvlik va tinchlik osoyishtalikni ta'minlash jarayonlarida faol qatnashishga intiladi. Thank you.
Мы стоим рядом с музеем экспозиции. Biz Samarqand viloyat nemis milliy madaniy markazi tomonidan muzeyga qo'yilgan ekspozitsiya yonida turibmiz. Bu yerga qo'yilgan eksponatlar nemis xalqi tarixi, madaniyati, yashash tarzi haqida ma'lumot beradi. Mana bu milliy liboslar, ip yigirish uskunasi va boshqa manbalarda nemislar hayoti aks ettirilgan. Biz O'zbekistonda yashar ekanmiz, uni ona yurtimiz deb aytamiz. Biz yagona oilada ahil inoq, mustaqil hayot kechirmoqdamiz. Mening millatim nemis. Shuning uchun men va boshqa millatdoshlarim nemis milliy madaniy markazida o'z ajdodlarimiz an'ana va qadriyatlarini saqlab, avlodlarga yetkazishga harakat qilamiz. O'z navbatida o'zbek xalqi urf-odatlarini ham hurmat qilamiz. Markazda nemis madaniyatining muhim jihatlarini tiklash, jozibador qo'shiq va raqslari bilan o'tadigan quvnoq bayramlarini tashkil etish, yoshlarga nemis tilini o'rgatish bo'yicha amaliy ishlar qilinyapti. Turli yoshdagi xotin-qizlarni birlashtirgan xor ijrochilari ansambli repertuari yildan yilga boyitilyapti. Men markazimizda tashkil etilgan xor ansamblining badiiy rahbariman. Xor jamoasiga asosan ayollar qatnashadilar. Uning nomi Qushcha. Biz nemis folklor ijrolari, an'anaviy ijrochilik va bayram qo'shiqlarini ham kuylaymiz. O'z repertuarimiz bilan shahar, viloyat miqyosidagi barcha ma'rifiy tadbirlar, Navro'z bayramlarida qatnashamiz. Xullas, hech bir bayram bizning ishtirokimizsiz o'tmaydi. Har safar yangi qo'shiqlar tayyorlab boramiz. Biz ko'p yillardan beri ansamblga qatnashib kelamiz. Shuning uchun repertuarlarimiz juda boy. Markazga jon va dilimiz bilan kelamiz, chunki bu yerda bo'sh vaqtimiz mazmunli o'tadi. Kim qaysi mashg'ulotga qatnashni xohlasa, imkoniyat yaratilgan. Biz ansamblda kuylaymiz, tikish-bichish to'garagida kashtalar tikamiz. Nemis milliy madaniy markazi bizning sevimli maskanimiz. Nafaqat sevimli maskan, balki ikkinchi uyimiz desam adashmagan bo'laman. Biz markazga ko'pdan beri nabiralarimiz bilan birga kelamiz. Avvallari farzandlarimizni olib kelardik. Bu yerda qo'shiq kuylaymiz, kitoblar o'qiymiz, milliy an'analarimizni saqlab qolishga intilamiz. Bularning barini nabiralarimizga o'rgatamiz. Nabiralarimiz ham tasviriy va amaliy san'at to'garagiga qatnashadi. Biz avvalo O'zbekistonda yashab turganimizga shukron keltiramiz. Albatta, Samarqand shahrida shunday markazimiz borligidan, unda to'garaklar muntazam ishlab turganidan, o'z avlodlarimizga milliy an'analarimizni qoldirish imkoni mavjudligidan mamnunmiz. Ich war ein Mädchen, kaum von 18 Jahren.
Qadimda nemis hunarmandchilik an'analari keng rivojlangan. Asrlar osha fan texnika taraqqiyoti tufayli ayrim mahsulotlar zamonaviy ishlab chiqarishga o'tdi. Shunday bo'lsa-da, markaz keksalari yosh avlodga o'z tarixini unutmasligi uchun qo'l mehnati namunalari, asosan milliy kashtlarni amaliy tarzda ko'rsatib beradilar. Bu qadimgi ip yigirish uskunasi. Bunday uskunalarda bizning buvilarimiz jun yoki boshqa xomashyodan ip yigirganlar. Yigirib olingach, iplar to'qishga yoki tikishga tayyorlangan. Shundan so'ng dasturxon, sochiq, fartuklar, turli kiyimlarga naqshlar tikishgan. Kashtachilik hunari bizgacha yetib kelgan va markazga kelganimizda yoki bo'sh paytlarimizda qo'l mehnati bilan shug'ullanamiz. Mana bu yilgi muchalga bag'ishlab vertikal va gorizontal naqshlar bilan yo'lbars tasvirini tikkanmiz. Juda chiroyli chiqdi. Bunisi esa qadimgi dasturxon 100 yildan oshgan. Buvilarimiz uni to'g'ri chokli kashta bilan bezaganlar. Uni to'yda qizga sep tariqasida sovg'a qilingan yoki bayram dasturxoni sifatida foydalanilgan. Qarang, to'g'ri chok vositasida qanday rang-barang gullar tasvirlangan. Qo'l mehnatining ajoyib namunasi. Ajdodlarimizdan bizga ana shunday madaniy meros qolgan. Milliy an'analar unutilmasligi uchun yoshlarga o'rgatib kelyapmiz. Mana bular to'g'ri choklarda tikilgan kichik sochiqlar. Har biri asl va ularga ajoyib naqshlar tushirilgan. Bunisida esa yana vertikal hamda gorizontal choklar bilan tikilgan kashtalar kuzatiladi. Ha, ular turli tuman, tabiatning eng go'zal gullari tikilgan. Ajoyib manzara aks etgan. Biz bu jon va onajonlarimizning qo'l mehnatini juda ham hurmat qilamiz. Shuning uchun ham bu hunar avloddan avlodga o'tib kelyapti. Farzandlarimiz ham madaniy merosga shunday munosabatda bo'lishi, kashtachilik hunarini unutmasligi uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Так вот я несколько слов добавлю к этому. Мен ҳам бироз қўшимча қилсам. Билсизми, ҳар бир немис аёли бундай кашталарни билиши шарт. Кашталарни асосан айлана гардишлар ичида тикилади ва у текис, чиройли чиқади. Ҳатто санъат даражасида тикилгани боис деворга расм сифатида ҳам илиб қўйишган. Мана бундай картиналар эса ҳар бир немис оиласида бўлган. Кўряпсизми, қандай гўзал ва турли маъноларга эга санъат асарлари. Қадимда буларимиз шунақа нақшлар тикканлар. Boyagi dasturxon mening buvimdan meros qolgan. Biz ham yoshlarga bu hunarni qoldirish niyatida to'garaklar tashkil etganmiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, markazimizda 4 avlod vakillari yig'ilganlar. Bu albatta avlodlar davomiyligini ta'minlaydi.
Zimmamızdagi vazifa nemis milliy hunarmandchiligi, san'ati, liboslari, milliy taomlarini yoshlarga puxta o'rgatishdir. Shu bilan birga bizning qalbimizda O'zbekistonga cheksiz mehr-muhabbat bor. Masalan, men o'zim shu yurtda, Samarqandda tug'ilib, voyaga yetdim. Ta'lim oldim, mehnat qildim. Iqtisod fanlari nomzodi ilmiy darajasiga ega bo'ldim. Muhimi men shaxs sifatida shakllandim. Bugun qalbimning tub-tubidan ishonch bilan aytamanki, o'zbek xalqi madaniyati, an'ana va qadriyatlari menga juda yaqin. Bu chin ma'nodagi iqrorim. Xuddi shuningdek, bugun bolajonlar rasm chizganlarida o'zbek oshxonasidan palov, manti, somsa va boshqa taomlarni aks ettirdilar. Ular qalbida ham vatanga muhabbat bor. Bu juda ham qadrli, chunki biz ona O'zbekiston fuqarolarimiz. O'zbek xalqi va ularning qadriyatlarini hurmat qilamiz. Shuningdek, o'z millatimiz urf-odat, an'analarini ham saqlab qolishga intilamiz. Aslida ikki xalqning ayrim jihatlari o'xshash. Misol uchun, har yili kuz faslida hosil bayrami o'tkaziladi. O'zbekistonda paxta va boshqa dehqonchilik mahsulotlaridan qancha ko'p hosil olinsa, mamlakat shuncha boy bo'ladi. Bu tantana qilishga arzirli holatdir. O'tgan yilda biz ham markazimizda hosil bayramini keng nishonladik. Yurtimiz tinch, osoyishta bo'lishini va barakali kelishini tiladik. Millat an'analarini kelajak avlodga o'rgatish haqida gap ketar ekan, nemislar bunga katta e'tibor bilan qaraydilar. Xususan, markaz qoshida tashkil etilgan to'garaklar muntazam, qat'iy tartib asosida ishlaydi. Bolajonlar tasviriy va amaliy san'at bo'yicha mashg'ulotlarga qiziqish bilan qatnashadilar. Bizning markazimizda tasviriy va amaliy san'at to'garagi muntazam ishlaydi. Biz unda nemis milliy urf-odat va qadriyatlarni saqlash, shu bilan bir qatorda o'zbekcha an'analarni ham yoshlarimizga singdirishga harakat qilamiz. Mana bugungi mavzuimiz ham keramika buyumlariga har ikki xalqning milliy ramzlarini chizish edi. Misol uchun, nemis xalqining milliy ramzi burgut bo'lsa, O'zbekistonniki oppoq paxta. Bu ramzlar albatta naqshlar bilan bezatiladi. Biz bolajonlarga erkin tanlov beramiz. Kim qay birini xohlasa, shuni tasvirlashi mumkin. Ko'rib turganingizdek, yosh rassomlar topshiriqni a'lo darajada bajarishyapti. Ular juda qobiliyatli. Iste'dodli yoshlarimiz viloyat hamda respublika miqyosida o'tkaziladigan turli tanlovlar, festivallarda faol qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab keladilar. Biz kelgusida ham bolalarga tasviriy va amaliy san'at sirlarini puxta o'rgatish bo'yicha rejalar tuzib chiqqanmiz. Albatta, ularni bosqichma-bosqich amalga oshiramiz. Я учусь
Men Samarqand shahridagi 16-chi umumta'lim maktabining 2-sinfida o'qiyman. Darsdan bo'sh vaqtlarimda markazdagi to'garaklarga qatnashaman. Biz bu yerda bolalar bilan rasm chizamiz. Boshqa to'garaklarda qo'shiq va raqslar o'rganamiz. Men bugun mana shu rasmni chizdim. Keramikaga oppoq paxta va o'zbek naqshlarini tushirdim. Markazda kelajak avlod yoshlar klubi faoliyat ko'rsatadi. Ularga badiiy ansambl, adabiyot va san'at, til o'rgatish, hunarmandchilik, milliy taomlar tayyorlash to'garaklari tashkil etilgan. Yoshlar bo'sh vaqtlarini doimo shu yerda o'tkazadilar. Nemis kuy-qo'shiqlari adabiyotini puxta o'rganadilar. Men ushbu markazga 6 yildan beri qatnashaman. Bu yerda kattalar va bolalar uchun turli mashg'ulotlar, masalan, tasviriy san'at, musiqa, hunarmandchilik, ansambllar tashkil etilgan. Biz bo'sh vaqtimizni bu yerda samarali o'tkazamiz. Men nemis tili to'garagiga qatnashaman, til o'rganaman. O'zim Samarqand Davlat universiteti talabasiman. Kelajakda magistraturada o'qishni Germaniyada davom ettirish niyatim bor. Markazda teatr to'garagi bo'lib, sahnada o'zini qanday tutish, aktyorlik mahoratini o'zlashtiramiz. Nemis yozuvchilarining asarlari asosida kichik spektakllar sahnalashtiramiz. Bundan tashqari, yoshlar ansamblida ham nemis kuy-qo'shiqlari, raqslarini o'rganamiz va bu bizga juda yoqadi. Har yili Toshkentda o'tkaziladigan festivallar, ko'rik-tanlov hamda bayram tadbirlarida ishtirok etamiz. Nemis milliy liboslari qadimda turfa rang va turli bichimlarda tikilgan. O'ziga xos naqshlar bilan bezatilgan nimchalar, fartuklar boshqa millatlarnikidan ajralib turadi. Markazda tikuvchilik ustaxonasi bo'lib, unda ana shunday azaliy an'analar aks etgan kiyimlar tikiladi. Yoshlarga ham uni tayyorlash o'rgatib boriladi. In Deutschland gibt es 16 Bundesländer und jeder Bundesland hat seinen eigenen Trakt. Und diese Trachten haben wir hier in unserem Deutschkulturzentrum nähen. Und jeder Design haben wir selbst uns ausgedacht hatten. Und zum Beispiel... Men hozir nemis tilida milliy liboslar haqida ma'lumot berdim. Buning tarjimasi shunday. Germaniyada 16 ta mustaqil hudud bor va ularning har biri o'ziga xos milliy kundalik va bayram liboslariga ega. Ulardan ayrimlarini sizga tanishtirishga harakat qilaman. Masalan, mana bu o'g'il bolalar kiyimi. U ko'ylak, shim va kamzuldan iborat. Bayramlarda poytaxt Berlinda mana shunday kiyinishgan. Bunisi Bavariya hududiga tegishli qizlar kiyimi.
U yorqin, bayramona ranglarda bo'ladi. Ko'ylak, kamzul va fartuk bir-biriga mos ranglarda tikilgan. Это костюм баварский. А дальше опять мы видим. Navbatdagi o'g'il bolalar kiyimi Hessen shahri an'analarini ifodalaydi. Ko'ylak, shim va kamzulcha bichimi bilan boshqa hududlarnikidan biroz farqlanadi. Yana bir libosni ko'rsak. Bu kattalarga xos uslub. Ko'ylak, shim, kamzul va bosh kiyim. Mana bu qizlar libosida esa ko'ylak, kamzul, fartuk bilan uyg'unlashtirilgan. Bunisi yoshi katta ayollar uchun tikilgan. Bunda kofta, yubka va fartuk tasvirlangan. E'tibor bersangiz, bu kiyim uchun ancha bosiq ranglar tanlangan bo'lib, ayollarning uy bekasi ekanligini, ya'ni uy ro'zg'or, bolalar va oilani eslatuvchi belgilar mavjud. Bular turli hududlarga tegishlidir. Mana bu kofta, yubka, kamzul Shtutgartning milliy libosi sanaladi va egnimdagi kiyim esa raqs libosi hisoblanadi. Ko'proq bayramlarda kiyamiz. Bularning barchasini biz markazimizda o'z qo'llarimiz bilan tikkanmiz. Tabiat saxovatidan nemis oshxonasida unumli foydalaniladi. Ya'ni ular meva sabzavotlardan ajoyib taomlar, xandonachilik mahsulotlari tayyorlashga katta e'tibor beradilar. Markazda kichik oshxona tashkil etilgan bo'lib, asosan milliy taomlar pishiriladi. Nemis oshxonasi xilma-xil taomlarga boy. Jumladan pirog, bulochka va nonlari juda mazali. Nomlari ham ajoyib. Hozir bizda krepel qovurilyapti. Bu yoqda shtruder tayyorlanyapti. Bunisi esa bretsel deb ataladi. Krepel va bretsel taomini uyda doimiy pishirish orqali oila a'zolarini faqat xursand qilasiz. Mana bu pirogni esa faqat bayramlarda yoki oilaviy bazmlarda tayyorlasa bo'ladi. Unga malina solingan. Ustini esa yong'oqlar va qand upasi bilan bezatilgan. Bu yerda yana keks, bulochkalar, turli masalliqlar bilan pishirilgan. Onamning buvisi nemis millatiga mansub bo'lib, uyda doimo bunday taomlarni tayyorlaymiz. Hozir biz shtruder pishirmoqchimiz. Buning uchun 3 ta tuxum, un, margarin, shakar, 3-4 ta olma kerak bo'ladi. Pirog yarim tayyor bo'lgach, yong'oqlar bilan bezatish mumkin bo'ladi. Mana bizda shtruder ham pishdi. Endi uni pechdan olsak bo'ladi. Yana bu yerda o'rmon rezavorlari, sitrus mevalar bilan tayyorlangan qandolat mahsulotlari, go'shtli taomlar bor. Xamirning ichiga go'sht, piyoz va ziravorlar solingan bo'lib, juda to'yimli. Bundan tashqari suyuq taomlardan nudel zuppa ham juda mazali hisoblanadi. Xamir juda yupqa yoyilib, ugra kesiladi. Qadimda buvilarimiz uni gazeta varag'i singari yupqa yoyishgan va qizlarni ham shunga o'rgatishgan. Uning sho'rvasiga esa albatta tovuq go'shti solinadi. Nemis sho'rvalaridan yana biri chechevisni deb ataladi. Yangi yil bayram dasturxonida albatta g'oz pishirib qo'yiladi. Wir leben gut, wir leben gut, wir leben gut, ich kann lachen, ha ha ha. Wir leben gut, wir leben gut, wir leben gut, ich kann lachen.
Sie will ist nicht nicht das Fußgelass des Rochen Pamble. Wenn du mal verheiratet hast, kriegst du viel zu Strampe. So wohl. Ich schau ins tiefe Tal hinab ins schöne Land Tirol. Ich seh die weißen Nebel ziehen, die Sonne scheint ins Gwent. Tirol, na Land, mein Heimatland, ich lieb dich ohne End. Oh, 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 oh. Nemis Milliy Madaniy Markazi har kuni gavjum. Ularning vaqti odatda mana shunday serqirra ijod va izlanishlar bilan o'tadi. Buning uchun markazda barcha imkoniyatlar yaratilgan, muvaffaqiyatlar ham shunga yarasha salmoqli. Men bugun faxr bilan ta'kidlaymanki, 2015-yilda Shuhrat medaliga sazovor bo'ldim va buni prezidentimizning qo'llaridan oldim. Bu unutilmas voqea bo'ldiki, shu kungacha menga kuch-g'ayrat bag'ishlaydi. Chunki mening kamtarona mehnatlarim qadrlandi. Xalqlar do'stligi ko'krak nishoni olgan kunim ham ana shunday yodda qolarli sana bo'ldi. Bunday quvonchli voqealarni eslasam, tinchlik, birodarlik va taraqqiyotni ta'minlash uchun yanada shijoat bilan ishlagim keladi. Za to, что вот так было. Markaz a'zolari orasida mehnati qadrlanib, davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'lganlar ham bor. Ular turli kasb egalari, muallim va shifokor, muhandis va iqtisodchi, turli millat vakillari bilan oila qurib, ahil inoqlikda hayot kechirayotganlar ham talaygina. Nemislar barcha millatlar qatori vatan ravnaqi, xalq farovonligi yo'lida sidqidil mehnat qilmoqdalar. Asrlar osha turli millat vakillari o'zbek xalqi bilan og'ayni bo'lib hayot kechirishadi. Yurtimizdagi tub islohotlarda yelkama-yelka turib mehnat qiladilar. Muhimi hamjihatlik, hukmron, tinchlik, osoyishtalik barqaror yurtda taraqqiyot va yuksalish bo'ladi.